Ustoz otangdek ulug' deyishadi xalqimiz. Darhaqiqat jamiyatimizda ustoz murabbiylarning hurmati cheksiz. Afsuski, Navoiylik 28 yoshli muallima o'z xatti-harakatlari bilan bu sharafli nomga dog' tushirdi. Aldov yo'li bilan odamlarni chuv tushirishni odat qilgan muallimaning kirdikorlari haqidagi hozirgi lavhamiz orqali to'xtalamiz. Asli tojikistonlik ayol o'qituvchilik kasbidan tashqari yana qo'shimcha daromad topish ilinjida zargarlik buyumlari savdosi bilan ham shug'ullanardi. Dastlab utilla buyumlarni tadbirkorlardan naqd pulga sotib olgan bo'lsa, keyinchalik hamkorlari ishonchiga kirgach, qimmatbaho mollarni olgan u ko'zdan g'oyib bo'lgan. Fuqaro Nasiba Sobirova ham bank krediti evaziga sotish uchun olib kelgan 120 million so'mlik tilla buyumlarini ishonib shu ayolga berayotganida bir yillik tanishi o'zini aldashi mumkinligini xayoliga ham keltirmagan edi, ammo biza mashinamizni kreditga, zalogga qo'yib pul oldik-da, ketirib tillalarni olib ketib sotdim. Boshida 1-2 marta ketirib ishonchimga kirdi-da, undan keyin olib ketaverdi. Olib ketib, "Men sotayman, ketirib beraman pulini" deb olib ketdi-da. Shu bilan uni orqasidan tushsak, "Men bilmayman, to'lolmayman, ketirib beraman, shoshmang" deb shu bilan olib ketgani. Mana bir yildan beri yuguramiz, bu uyiga boramiz, hech quloq solmaydi. Oxiriga endi bo'lsa olganim yo'q deb bo'yniga olmay o'tiribdi. Aniqlanishicha, ko'plab fuqarolarni o'zi to'qigan yolg'onlariga ishontirgan firibgar ayol jabrlanuvchilarga jami 300 million so'mga yaqin moddiy zarar yetkazgan. Ayni paytda unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.